Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvining 20-chi soni va men Bobo Murod Abdullayev. Oxirgi paytlarda shanimga haqorat va tahdid qilayotgan trollarga qarata men Fakt va fikr kanali orqali hammangiz haqida ma'lumot to'plab boryapman. Bir kun kelib qilmishlaringizga javob berasiz deb murojaat qildim. Undan keyin mazlumlarga yuzlanib zulm qilganlarning ro'yxatini tuzib borishni tavsiya qildim. Mana shu ikki ko'rsatuvdan so'ng ba'zi muxlislar menga Bobo Murod aka sizni haqorat qilgan trollarni va avvalgi tizimga xizmat qilgan kuch ishlatarlarni illustratsiya qilmoqchimisiz, ya'ni ulardan o'ch olmoqchimisiz deb so'rashdi. Muxlislarning bu savolidan ular illustratsiya nima ekanligini bilmasligini, ular illustratsiyani siyosiy qasos deb tushunishini angladim. Siyosiy illustratsiya haqida yanglish qarashga ega kishilar uchun alohida ko'rsatuv qilishga qaror qildim. Demak, Fakt va fikrning bugungi ko'rsatuvida illustratsiya nima va illustratsiya nega kerak degan savollarga javob qidiramiz. Illustratsiya so'zi Lotincha lustratio, ya'ni qurbonlik keltirish evaziga poklanish so'zidan olingan. Zamonaviy siyosatshunoslikda lustratsiya atamasi zolim hukumat almashganidan keyin eski hukumat a'zolari, kuch ishlatar idoralarining vakillari, umuman eski siyosiy elita uchun qonuniy cheklovlar joriy etilishini, masalan, saylovlarda nomzodini ko'rsatishga yoki davlat ishlarida ishlashga taqiqlar joriy etilishini nazarda tutadi. Ya'ni yangi hukumat maxsus illustratsiya qonunini qabul qiladi va eski hukumatning zulmida ishtirok qilgan amaldorlarning yana davlat ishlarida ishlashiga, parlament va prezidentlik saylovlariga nomzodini ko'rsatishiga qonuniy taqiq qo'yadi. Bu taqiq eski siyosiy elitaning farzandlari yoki qarindoshlariga nisbatan yoppasiga joriy qilinmaydi. Agar eski zolim rejimga ishlagan kimsalarning farzandlari yoki qarindoshlari o'sha paytda, ya'ni eski rejim payti davlat ishlarida ishlagan bo'lsa, ularga nisbatan ham illustratsiya qonuni tatbiq etiladi. Davlat ishlarida ishlashmagan bo'lsa, ularga nisbatan illustratsiya tatbiq etilmaydi. Shu nuqtada ba'zi narsalarning farqiga borishingizni so'rayman. Zolimlarning qilgan jinoyatlari uchun qonun oldida javob berishi boshqa narsa. Illustratsiya natijasida saylovlarga nomzodini qo'ya olmay yoki davlat ishlariga qaytadan kira olmay yurish boshqa narsa. Illustratsiya eski rejimga xizmat qilish jarayonida jinoyat qilmagan yoki jinoyati aniqlanmagan amaldorlarga nisbatan joriy etiladi. Nima uchun ular jinoyat qilmagan bo'lsa ham yoki jinoyati aniqlanmagan bo'lsa ham ularga bunday taqiqlar joriy etiladi? Illustratsiyadan ko'zlangan asosiy maqsad zolim rejimdan qolgan kadrlarning yangi adolatli hukumatga kirib olishining yoki davlat ishlarida ishlashda davom etishining oldini olishdir. Siz zolim rejimga xizmat qilish vaqtida qandaydir amaldor, prokuror, sudya, milisa yoki DXXchi jinoyat qilmagan bo'lsa, yangi hukumatda ham ishlayversa bo'lmaydimi deb so'rashingiz mumkin. Bunday kishilarning davlat ishlarida ishlash tajribasi bor-ku, ularning tajribasidan foydalansa bo'lmaydimi deb so'rashingiz mumkin. Tarix va faktlar shuni ko'rsatadiki, bundaylarning tajribasi ham, o'zlari ham aslo kerak emas. Hatto jinoyat qilmagan bo'lsalar ham, ularni yangi hukumatga yaqinlashtirib bo'lmaydi. Negaligini hozir tushuntirib beraman. Siyosiy illustratsiya jarayonlari 2-chi jahon urushidan so'ng Afrika davlatlarida boshlanib ketdi. Yevropa davlatlarining, ayniqsa Italiya, Fransiya va natsist Germaniyasining zulmidan qutulganidan keyin ko'plab Afrika davlatlari bosqinchilarga xizmat qilgan siyosiy elitalarni qonun bilan siyosiy hayot va davlat ishlaridan chetlatishdi. O'tgan asrning 90-yillar boshida
SSSR degan kommunistik imperiya qulagandan keyin lustratsiya jarayonlari Sharqiy Yevropadagi sobiq sotsialistik lager, ya'ni SSSR nazoratidagi davlatlarda ham misli ko'rilmagan darajada avj oldi. Chexiya, Polsha, Albaniya, Slovakiya, Bulgariya mamlakatlari bu borada ilg'orlik qilib, sobiq kommunistlar qaytadan davlat ishlariga va siyosatga kelmasliklari uchun lustratsiya qonunlarini qabul qilishdi. Yangi hukumatlar, ayniqsa maxsus xizmatlar va kuch ishlatar tizimlarida ishlab, BQNda sodir etilib kelingan ko'plab jinoyatlarga sukut saqlab kelgan kishilarga nisbatan juda keskin taqiqlarni qo'llashdi. Postsovet hududida lustratsiyani joriy qilish bo'yicha Boltiq bo'yi respublikalari faollik ko'rsatishdi. U yerdagi yangi hukumatlar ham kommunistik zulmning asosiy kuchi bo'lgan KGB va ichki ishlar vazirligida ishlagan kishilarga nisbatan keskin choralar ko'rishdi. Masalan, Latviya, Litva va Estoniyadagi yangi hukumatlar bu respublikalar SSSRga majburlab olib kirilganidan keyin to SSSR qulaguncha KGBning respublika boshqarmalarida bir kun bo'lsa ham ishlagan chekistlarni saylovlar va davlat ishlariga umrbod yaqinlashtirmaslik haqida lustratsiya qonunlarini chiqarishdi. Sobiq SSSR hududida lustratsiya siyosatini amalga oshirgan 4-chi davlat Gruziya bo'ldi. Faqat Gruziya lustratsiya qonunini darrov emas, ya'ni SSSR qulashi bilan emas, balki oradan 19-20 yil o'tgach qabul qildi. 2010 yil oktyabr oyida Gruziya prezidenti Mikhail Saakashvilining tashabbusi bilan mamlakat parlamenti KPSS va KGBda ishlagan kishilarga davlat va hukumatning yuqori mansablarini egallashni taqiqlovchi qonunni qabul qildi. Oradan bir yil o'tib, ya'ni 2011 yil iyun oyida Gruziya parlamenti yana prezident Saakashvilining tashabbusi bilan ikkinchi lustratsion qonunni qabul qildi. Yangi qonunga ko'ra 1925 yil 25 fevraldan to 1991 yil 9 aprelgacha, ya'ni Gruziya mustaqilligi e'lon qilingan kungacha KGBning shtatli va shtatsiz ofitserlari bo'lib ishlagan kishilarni sud va ijroiya hokimiyat idoralariga ishga qabul qilish taqiqlandi. Bundan tashqari, yangi qonun bo'yicha Gruziya hududida sobiq Qizil imperiyaning va kommunizmning simvollarini ishlatish ham taqiqlandi. Sobiq ittifoq hududida lustratsiya qonunini qabul qilgan 5-chi davlat Ukraina bo'ldi. Ukraina muxolifati Rossiya parast, Putin parast va xoin prezident Viktor Yanukovichni ag'darganidan keyin yangi Ukraina hukumati ham lustratsiya haqida qonun qabul qildi. 2014 yil oktyabr oyida qabul qilingan qonunga ko'ra Yanukovich davrida yuqori davlat mansablarida ishlagan amaldor va sudyalarga 10 yilgacha davlat idoralarida va sudlarda ishlash taqiqlandi. Bu qonunga ko'ra zolim Yanukovichga sidqidildan xizmat qilgan 1 milliondan ortiq yugurdak davlat kemasidan uloqtirib tashlandi. Sobiq ittifoq hududidagi boshqa respublikalar lustratsiya siyosatini o'tkazishmadi. O'sha paytda postsovet hududida eng demokratik hisoblangan Boris Yeltsinning Rossiyasida ham lustratsiya qonuni qabul qilinmadi. Natijada lustratsiya siyosatidan voz kechgan Rossiya ham, qolgan respublikalar ham pand yeb nadomat chekib qolishdi. Chunki tez orada bu respublikalarda yana o'sha eski kommunistlar hokimiyatga kelib, eski zulmni yangi shiorlar bilan davom ettirishdi. Masalan, Boris Yeltsindan keyin uning roziligi bilan Rossiyada hukumat tepasiga mana bu KGBchi janob keldi va rus xalqiga misli ko'rilmagan zulm qila boshladi. Bu ham yetmaganidek, Vladimir Putin sobiq ittifoq respublikalari, ayniqsa Gruziya, Moldova va Ukrainaga harbiy hamlalar qilib, Qozog'istonga hududiy talablar qo'ya boshladi. Mustaqil Ozarbayjonning muxolifatdan chiqqan prezidenti Abulfayz Elchibey ham o'z mamlakatida lustratsiya qonunini qabul qilmaganiga ming pushmon bo'ldi. Chunki oradan ko'p o'tmay kommunist va KGBchi Haydar Aliyev davlat to'ntarishi uyushtirib, Elchibeyni hokimiyatdan chetlashtirdi.
Haydar Aliyev özüden keyin hakimiyatını oğlu İlham Aliyevge tapşırıp getdi. Özbekistan'ın birinci prezidenti İslam Karimov lustratsiya haqida qonun qabul qilmadi ve qabul qilish ham mümkün emas edi. Çünkü onun özü müstakillikka karşı kurashib kelgan kommunist edi. Yani Karimov özüge karşı qonun qabul qila olmas edi. Lekin lustratsiya haqida qonun qabul qilishni o'sha paytda parlamentdan joy olgan o'zbek muxolifatchilari ham taklif yoki talab qilishmagan. Bu mavzu O'zbekistonda umuman ko'tarilmagan. Natijada O'zbekistondagi siyosiy hokimiyat eskicha fikrlaydigan kommunistlarning har qanday erkinlikka qarshi kurashuvchi bolsheviklarning qo'lida qolib ketdi. Mustaqillikka chiqib quturgan kommunistlarning boshqaruvi o'zbekni qay ahvolga solganini bugün ko'rib turibsiz. Tarix va faktlar shuni ko'rsatadi ki, lustratsiya aslo eski tizim vakillarini lustraga osish emas, qatag'on ham emas, o'ch olish ham emas. Lustratsiya yopiqlikdan ochiqlikka, qullikdan ozodlikka chiqqan jamiyatlar uchun suv va havodek zarur siyosiy jarayon. Uni amalga oshirmasa, eski kalamushlar yangi ishlarning pachog'ini chiqarishadi hamda jamiyatni yana orqaga, yopiqlikka va qullikka tortishadi. Eski kalamushlarning tajribasi uchun ham davlat ishlarida ishlatib deputatlikka yoki prezidentlikka saylab bo'lmaydi. Yangi jamiyatga, yangi islohotlarga ulardan zarar kelsa keladiki, foyda kelmaydi. Ularni lustratsiya qilish koni foydadir. Dehqonchasiga aytganda, zolim hukumatga xizmat qilib, odil hukumatga ham kirib olgan kishilar hosil beradigan o'simliklarning rivojlanishiga xalaqit va to'sqinlik qiladigan ajriqqa o'xshashadi. Dalangizni ajriqdan chala tozalasangiz, ular keyingi yil ham ekiningiz va hosilingizga zarar berishadi. Shuning uchun SSSR paytida kommunistlarning zulmiga, mustaqillik yillarida esa Karimov zulmiga xizmat qilgan mansabdorlarning yangi hukumatga kirib olishlariga aslo yo'l qo'yib bo'lmaydi. Ularning jinoyat qilganlarini javobgarlikka qilmaganlarini esa lustratsiyaga tortish kerak. Iloji bo'lsa zolimga asosiy tayanch bo'lgan tuzilmalarni umuman yopib tashlash kerak. Bundan davlat ham, xalq ham zarar ko'rmaydi. Aksincha foyda ko'radi. Masalan, ertaga DXX degan idorani batamom yopib, uning hamma a'zosini bir qaror bilan ishdan bo'shatsa, nima o'zgaradi? Davlat qulab tushadimi? Yo'q, albatta. Aksincha begunoh odamlarni terrorist, buzg'unchi, vatan xoini, LGBTCH deb badnom qilish, nohaq qamash va qiynoqqa solish ishlari taqataq to'xtaydi. Yoki bo'lmasa ertaga bir farmon bilan Xalq so'zi, O'zbekiston ovozi, Pravda Vostoka kabi maddoh gazetalarini yopsa, O'zbekiston aholisi informatsion ochlikdan o'lib qoladimi? Yo'q, albatta. Aksincha xalqqa yolg'on tarqatish, xalqni allalash darrov to'xtaydi. Maddohlarga maosh sifatida ketayotgan katta pullar ham byudjetning o'zida qoladi. Bugun davlatlarni faqat ezilgan xalqqa qaratib, ezayotgan zolimlarni zulmdan qaytarmayotgan allachi imomlarning hammasini ertaga bir qaror bilan ishdan olsa, diniy idorani tarqatib yuborib, uni yangidan saylovlar asosida tashkil qilsa, o'zbek xalqi diniy bilim ololmay qoladimi? Yo'q, albatta. Shunday bo'lsa, o'zbeklar ularning allalaridan qutulishadi. Shavkat Mirziyoyevdan keyin iqtidorga keladigan chin islohotchi hukumatdan mana shularni inobatga olishni so'rayman. Yangi hukumatga jiddiy tavsiyam shu: hokimiyatga kelishingiz bilanoq eski siyosiy elitaning kalamushlariga qarshi siyosiy lustratsiyani amalga oshiring. Aks holda pand yeb qolasiz. Faktlarni o'rganing va fikr qiling.